Hello, my name is Nargiz Mohammediaba, and I'm the founder of the Literacy Project. This video is a reminder and review of what we did in our previous meeting if you weren't able to attend. In this meeting, I will also speak some Uzbek and switch between English. In the bu safar, week number 4 courseimizda qaytib gaplashishni mashqni qildik, keyin yana grammatikalarni mashq qildik. In the meetingimizni ichida ko'p gaplashdik, inglizchada mashq qildik. Shurda savollar yozdim. What time do you wake up? Ertalab nechada turdingiz? What do you do in the morning? Ertalab nima qilasiz? Shu narsalarni back and forth gaplashdik, mashq qilib. Shu keyingi safar meetingimizni ichida kirsangiz, ko'proq gaplashamiz. Ko'p gaplashsangiz, yaxshiroq tushunasiz inglizchani. In the homework bor edi, uy vazifa. Last time I assigned homework for week number 3. Shu qilolsangiz Telegramimizda link bor, Instagram ishida. Shu Telegramda homeworkni bizga jo'natasiz. Lekin try to keep as current as you can. Shu aytganim, hozir bu safar week number 6 or 8 yo 9 hozir nima qilganimizni shuni homeworkingizni qilishingiz kerak. Lekin bu homeworkni you can do for practice and tekshirish kerak bo'lsa biz tekshira olamiz. Endi talaffuzni o'yin o'ynadik. Shu qaytib mashq qilishni, gapirishni shuni mashq qildik. So we went over colors this time, ranglar, qizil, appleson, sariq, yashil, ko'k, shu narsalarni qaytib aytishni, keyin qaytib tushuntirishni shu narsalar. Keyin conversationni ichida qo'ydik shu so'zlarni. Endi men so'radim ularga, discuss your favorite color and least favorite color. Siz eng yoqqan rang qaysi, keyin eng yomon ko'rgan rangingiz qaysi? Shu narsa. Keyin shundan o'yin o'ynadik. Qarasangiz, men savol so'raydim. Shuda misol bor. Go'zal, what is your favorite color and least favorite color? Siz eng yoqqan rang qaysi, keyin qaysi rang sizga yoqmaydi? Shu narsani so'radim. Keyin Go'zal meni savolimga javob beradi, keyin boshqa odamga so'raydi. My favorite color is red, my least favorite color is brown. Men qizilni yaxshi ko'raman, lekin malani yomon ko'raman. Keyin Go'zal boshqa odamga so'raydi. Tushida misol, Dilnoza, what is your favorite color and least favorite color? Keyin Dilnoza javob beradi savoliga, keyin boshqa odamga so'raydi. Shu ko'proq mashq qilsak yaxshi bo'ladi. Shu yerda ko'proq mashq qilamiz, ko'rabsiz. And now we can jump into the lesson. Endi lessonni boshlaymiz. Shu birinchidan how our class runs is, birinchidan conversationni, gaplashishni shuni practice qilamiz, mashq qilamiz. Keyin ichida grammatikalarni o'tamiz. Keyin shu oxirida yana conversationni, gaplashishni mashq qilamiz. Shu mashq qilish very important. Endi lessonni qaraysiz, bugun prepositionsni o'tamiz. Prepositionsni ichida in, on, at bor. Qaytib ishlatishni so'zlarni shuni hozir qaraymiz. Sizlarga o'rgataman. Our goal, students can use in, on, at to talk about place and time. Vaqt bilan, soat bilan joy shuni debdi. Endi in o'tamiz. In degani inside. Inside cityda ishlatiladi yo countryda ishlatiladi. Shu yerda 3 ta misol qo'yganman. O'tamiz. I live in Tashkent. I live in Tashkent. Men Toshkentda yashayman. Shu yerda in ishlatamiz. Nimaga so'ralasiz bo'lsa, nimaga ishlatamizni
Tashkentni ichida yashasangiz in deymiz. I live in Tashkent. Ichida yashayman. In the shida, the keys are in my bag. Kalitlar sumkamda. Ishida in ishlatamiz. Kalitlar sumkani ichida bo'ladi. At bo'lmaydi, on bo'lmaydi. The keys are on my bag bo'lsa, kalitlar ustida bo'ladi. Lekin in debdi, ichkarida. Hozir sumkamni ichkarida debdi. Endi misol oxirgisi she lives in Russia. U Rossiyada yashaydi. Ishida in ishlatdi ekana. Ruschada shu qiz Rossiyani ichida yashaydi. Shuning uchun in qilamiz. Endi ikkinchisi prepositionda on ishlatamiz. On degani ikkita har xil narsaga ishlatiladi. Birinchisi on top deymiz. On top degani bir narsani ustisida. Keyin yana kunda ishlatamiz. Kun degani yakshanba, juma, Monday, Tuesday, Wednesday shu narsalar. Endi misolga qarasangiz, the book is on the table degan. Kitob stolni ustida. Shu debdi. Stol shu bo'lsa, book is on the table ustida bo'ladi. Book is in the table bo'lsa, ichkarida bo'ladi. Keyin at won't make any sense. Atni ishlatmaymiz. Keyin ikkinchisida qarasangiz, misol I have class on Monday. Dars dushanbada bor. Shu on ishlatamiz. Nimaga desangiz, Monday kun bo'ladi. Onni kunda ishlatamiz. I have class in Monday bo'lmaydi. I have class at Monday bo'lmaydi. I have class on Monday bo'ladi. Keyin yana misol debdi. The pen is on the desk. Qalam stolni ustida. The pen is on degani qalam deskni ustida bo'ladi. Keyin oxirgani qarasangiz at. At degani qachon ishlatamiz? Uchta narsa point, exact place, exact time. Tarjimasi exact time bo'lmasa, bitta soat bersa, shu soatda at deymiz. Bitta joy bersa, shu joyda at deymiz. Keyin bitta location point bersa, shundan at deymiz. Keyin tushunmasangiz, yana misolga qarasangiz, shuni olasiz. Birinchisi debdi, I am at school, men maktabdaman. At deymiz. I am in school bo'lmaydi. I am on school bo'lmaydi. I am at deydi. At degani exact place berabdi hozir sizga joy berabdi. Shuning uchun I am at school beradi. Joy berabdi. Maktab joy. Keyin ikkinchisi we meet at 5 o'clock debdi. Tarjimasi biz soat 5da uchrashamiz. 5 o'clock exact time bo'ladi. Vaqt beradi sizga. Shuning uchun meet at bo'ladi. At 5 o'clock. Keyin yana uchtasi she is at home debdi. U uyda. She is at home. At ishlatabdi. Nimaga so'rasangiz, home joy bo'ladi. Exact joy berabdi. Uy. She is at home bo'ladi. She is in home bo'lmaydi. And she is on home would make no sense. Endi mashq qilamiz. Endi o'qiyman. Keyin qaysi to'g'ri bo'ladi, noto'g'ri bo'ladini o'tamiz. She lives blank London. U Londonda yashaydi. London United Kingdom ichida bo'ladi. Keyin yana we met blank the bus stop. Biz bus stopda uchrashdik. My father was born blank March. Meni dadam Marchda tug'ildi. The keys are blank my bag. Kalitlar meni sumkamni ichida. The concert starts blank 7 p.m. Concert 7 p.m.da boshlanadi. They are blank school now. Ular maktabda hozir. I put the flowers blank the vase. Gullar vasani ichida. The picture is blank the fridge. Halindilikda your fridgeda rasm bor. I have an appointment blank Friday. Jumada appointmentim bor.
He is waiting blank the corner. U cornerda kutyapti. Endi hozir videoni pause qiling. Keyin in ishlatamizmi yo on ishlatamizmi, at ishlatamizmi shu narsaga qarang. Pause qiling hozir. Okay, endi o'tamiz. To'g'rimisiz, to'g'ri emasmisiz shuni qaraymiz hozir. Endi birinchisi she lives at London bo'ladi. At London nimaga desangiz, London joy. Hozir bizga joy berapti. Shuning uchun she lives at London bo'ladi. Endi ikkinchisi we met blank the bus stop. We met at the bus stop. Yana bus stop joy bo'ladi. Shuning uchun we met at the bus stop. Endi yana debdi my father was born blank March. My father was born in March bo'ladi. Marchni ichida to'g'rilabdi. The keys are blank my bag. The keys are in my bag. Kalitlar sumkani ichida bo'ladi. The concert starts at 7 p.m. bo'ladi. Concert 7 p.m. vaqt. Hozir 7 p.m. vaqt berdi bizga. Atni qachon ishlatamiz? Joy beradi yo vaqt beradi? Shu vaqt beradi, shuning uchun at deymiz. Keyin yana they are blank school now. They are at school now. Yana same thing. School, maktab shu joy bo'ladi. Joy berapti, shuning uchun they're at school now. Lekin in ishlata olamiz. So'zlar boshqa bo'lsa, they are at school now to'g'ri, lekin they are in the school now would make sense too. Lekin shu yerda in the yo'q, shuning uchun at ishlatamiz. Keyin yana I put the flowers blank the vase. I put the flowers in the vase. Gullarni ba'zanni ichida qo'yamiz. The picture is blank the fridge. Rasm the picture is on the fridge. Rasm fridgeni ustida bo'ladi. I have an appointment blank Friday. I have an appointment on Friday. Friday kun bo'ladi. Monday, Tuesday, Wednesday shular kunlar. Shuning uchun Fridayni on qo'yamiz. He is waiting blank the corner. He is waiting at the corner. At ishlatamiz, the corner joy bo'ladi. Endi yana mashq qilamiz. I live blank New York. Hozir hammasini o'qiyman sizga. Keyin pause qilasiz. Keyin qaysi deb o'zingiz belgilaysiz. Keyin on pause qilasiz videoni. Keyin to'g'rimisiz, noto'g'rimisiz shuni qaraysiz. Lekin noto'g'ri bo'lsangiz, skip back videoni boshqa nima edi? Skip qiling. Keyin tushuntiraman, sharhdan tushuntiraman yaxshi. At nima, in nima, on nima shu narsalarni. Okay. I live blank New York. Men New Yorkda yashayman. She is blank the park. Shu qiz parkda. Parkda hozir. My birthday is blank July. Meni tug'ilgan kunim Julyni ichida. Julyda. The book is blank the table. Kitob kitob stolni ustida. We have a meeting blank 9 a.m. 9 a.m. na vaqtida meetingimiz bor. They are blank the office right now. Ular office'da ichida hozir. Office'da hozir. He was born blank 2005. 2005'da shu tug'ilgan. The cat is sleeping blank the sofa. Mushuk divonni ichida divanda uxlabdi. I will see you blank Monday. Dushanbada sizni ko'raman. There is a picture blank the wall. The wallga rasm bor. Okay, pause qiling endi. Endi unpause qiling. Endi to'g'rimisiz shuni qaraymiz. I live in New York bo'ladi. You live in New York. She is blank the park. She is at the park. Let me explain something. So I live at New York bo'lmaydi. Nimaga so'rasiz? New York joy, lekin nomi bor shaxsni. New York. New York demay a city. I live at the city dasa
shuning uchun at deymiz, lekin hozir faqat New York qo'ydi, shuning uchun in bo'ladi. Shu yerda the park qo'ydi. Okay. She is at the park. My birthday is in July. The book is on the table. We have a meeting at 9 a.m. They are in the office right now. Or they are at the office right now. Sorry, they're at. He was born in 2005. The cat is sleeping on the sofa. I will see you on Monday. There is a picture on the wall. خب endi uy vazifasizlarga biraman. Shu uy vazifasiz 4 sentence yozish kerak. Siz you need to describe your perfect day from morning to night. Siz eng yaxshi ko'rgan kuningiz ertalabdan kechqurun yozish kerak. Siz nima yaxshi ko'rasiz qilishni kun ichida shu narsalarni 4 sentence yozish kerak. Keyin yozib bo'lgansiz bo'lsangiz bizni Telegramimiz bor. Telegram, Instagram linkni ichida. Shundan Telegramni jo'natasiz, homeworkni biz qaraymiz. Rahmat kelganingiz uchun, rahmat ko'rganingiz uchun. Have a good day.